bu voqea o'n yillar chamasi oldin bo'lib o'tgan edi men maktabda o'qigan kezlarimda bir do'kondan har kuni shirinlik xarid qilar edim pulim yetmaganligi sababli men uchun arzimas bo'lgan miqdorda qarzdor bo'lib qolar edim yillar o'tib aqlimni tanib o'sha do'kondordan qarzdor ekanligimni tushunib yetdim qarzni uzay desam o'sha odam u yerda ishlamaydi men nima qilishim kerak avvalo mana shu şu... arzimas deb atalgan ikki tiyindan demak to'planib qolgan ma'lum bir qarzni egasi orqasidan quvlab so'ramasa ham ado etishlik lozim ekanligini his etgani uchun bu tinglovchimizga alohida tashakkur izhor qilamiz albatta islom ta'limotlari bilan oshno bo'lgandan keyin dinimiz ko'rsatmalarini o'qib o'rganib eshitib bilgandan keyin mana shundaq tasavvurni paydo bo'lishi shunday bir ulkan mas'uliyatni his etilishi o'zi ulug' bir ne'mat ulug' bir baxt hisoblanadi ho'p endi mana shundoq bir qarz holatini his etilibdi egasi yo'q kelib so'ramaydi ham borib uni topib beray degan maqsadda harakat qilsa ham harakat behuda ketadi chunki u odamni qayerda ekanligi nima bo'lganligini bilib bo'lmaydi bunday holatlarda nima ne qilinadi ulamolarimiz bunday holatlarda demak ilojini boricha o'sha haq egasini izlash topish surishtirishni tavsiya qiladilar ana endi o'sha amallardan umid uzilsa u odamni topishdan umid uzildi mumkin emasligi ko'zi yetib qolgan bo'lsa o'sha haqdorga beradigan miqdordagi molni mablag'ni beva bechora kambag'allarga berib yuborishni tavsiya qilinadi inshaalloh shunda bu taraf ya'niki birovni manda haqqi bor degan his tuyg'u bilan uni ado etish demak his tuyg'usi bilan yurgan kishiga inshaalloh yaxshi bo'ladi ana shu haq uni bo'ynida qolmagan bo'ladi mana bundoq demak holatlarni oz bo'lsada birovni haqqi bor shuni ado etishim kerak degan ma'noda demak savol berib harakat qilib yurgan kishilarni ichimizda borligi albatta hammani xursand qiladi nihoyatda bu ulug' narsa chunki birovni haqqini yemoq ozmi ko'pmi katta gunoh hisoblanadi mana shuni hammamiz tushunib yetishimiz kerak afsuski hozirgi kunda buni tushunadigan buni anglaydigan bu haqiqatni mas'uliyatini his qiladigan kishilar kamayayotganligi afsusimizni sababi edi lekin mana bu savolni paydo bo'lishi ichimizda bundoq kishilarni ham borligi hammamiz uchun faxr bo'lsa arziydigan va bu kishilardan o'rnak olib boshqalarimiz ham ana shunday ozmi ko'pmi birovni haqqidan qo'rqadigan bo'lishimiz lozim balobutdir